Alloh taolo ayolni yaratganida 6 kun kechroq ishladi. Shunda uning oldiga farishta kelib dedi. Nima uchun bunga shuncha ko'p vaqtni sarflayapsiz? Alloh taolo javob berdi. Men uni yaratishim uchun e'tibor berishim lozim bo'lgan jihatlarni ko'r. U oson yuviluvchan bo'lishi lozim, lekin yelimdan bo'lishi kerak emas. 200 dan ortiq harakatlanuvchi qismlari bo'lishi kerak. Kasal bo'lganda o'zini o'zi davolay olishi. Kuniga 18 soat ishlashi kerak. Unda faqatgina 2 qo'l bo'lishi kerak. Lekin u bir vaqtni o'zida bir necha farzandlarni bag'riga bosa olishi va bag'riga bosa olishni bilishi kerak. Undan keyin har qanday og'riq o'tib ketishi kerak. Xoh u oyoq shikastlanishi bo'lsin, xoh qalb shikastlanishi. Farishta ajablanib, haqiqatdan ham shundaymi? Axir buning iloji yo'q-ku. Bir kunga juda ham ko'p vazifa. Uni keyinga qoldiring. Yo'q, javob berdi Alloh. Men uni bugun yakunlayman va u mening suyukligim bo'ladi. Farishta ayolga yaqin borib, unga tegib ko'rdi. Yo Robbim, u shunchalik yumshoq. Ha, u juda yumshoq. Lekin shu bilan birga uni juda ham kuchli qildim. Sen hattoki xayolingga ham keltirmaysan u nimalarni yenga olishini va chiday olishini. U nozik. O'zim qiynalib ketdim yordam so'rashdan. Charchabiyman. Yordam so'rayveraman bolam uchun. Bolam sog'ayib ketish uchun. O'zim bolam tengdoshlariga qo'shilib chopqilab yurishini shunchalar xohlayman, shunchalar xohlayman. 6 oy bo'ldi mana borganimizga. Kelinglar deb chaqiruv qog'ozi kelgan, borishga imkonimiz yo'q. Bechinani to'xtatmanglar, to'xtatsalaring ahvol yana ham og'irlashadi degan. Allohimni bir sinov bu ya menim. Menga bergan bir sinov deb tushunaman. Allohim nimaki sinov bergan bo'lsalar, hammasiga chidayman. Bolam uchun, oilam uchun, turmush o'rtog'im uchun hamma sinovga chidayman. Bolam qo'sh ko'zga qarab qiynalib ketdi. Juda qattiq mazasi qochyapti hozirgi kunda. Xudojon, bolamni tortaolmay deyman. Bardoshim yetmaydi deyman. Soatiga gapiraman shu gapimni. Har doim o'qiganimda aytaman. Va chiday olishini. U nozik, lekin u katta kuchga ega. U o'ylashni biladimi? So'radi farishta. Alloh javob berdi. U nafaqat o'ylay oladi, balki tushuntira ham oladi. Farishta ayolning yanog'iga tegib ko'rdi. Ey Robbim, siz uni nosoz yaratib qo'ygan ko'rinasiz. U oqib tushyapti. Yo'q, u nosoz emas. Alloh farishtaning gaplarini to'g'rilab, bu ko'z yoshlari. U nima uchun kerak? So'radi farishta. Ular uning qayg'usini, uning sevgisini, uning yolg'izligini, uning qiyinchiliklarini va uning g'ururini ko'rsatadi. Farishta haqiqatdan ham hayratlangan edi. Alloh, sen har narsaga qodirsan. Sen hamma narsa haqida o'ylabsan. Ayol haqiqatdan ham ajoyib ekan. Albatta, javob berdi Alloh. Unda shunday kuch bor. Hatto erkak kishini ham hayratga soladigan. U yig'lashni xohlaganda ham kula oladi. Uning o'ziga yordam kerak bo'lgan chog'ida ham boshqalarga yordam bera oladi. U birgina nigohi bilan erkak kishini qo'lidan kelmaydigan ishlarni qilishga qodir. Farishta
hatto ki bir söz deyishga qodir bo'lmay ajablangancha turardi. Shundan keyin Alloh chuqur nafas olib dedi. Lekin unda bir narsa bor, mutlaqo boshqacha. Birgina kamchilik, agar uning o'zi uni to'g'rilamasa, uning hayotini buzib yuboradi. Bu nima? So'radi farishta. U o'zini qadrini bilmaydi, degan ekan Alloh. Qissadan qissa shuki, o'z qadrini bilmagan o'zgani qadrini ham bilmaydi. Aziz ayollar, bizni Alloh muqaddas bilib yaratgan. Biz Allohning suyuklilarimiz. O'z qadrimizga o'zimiz yetaylik.